Ma'lum ki, ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktablariga eng iqtidorli, chuqur bilim va tafakkurga ega bo'lgan o'quvchilar tanlab olinadi. 29-30 iyul kunlari viloyatimizda ham ushbu muassasalarga hujjat topshirgan yoshlar uchun davlat test markazi mutaxassislari tomonidan 3 ta smenada test imtihonlari o'tkazildi. Navbatdagi lavha shu xususda. Urganch shahridagi ochiq o'yingohlarda bo'lib o'tgan test imtihonlarida 10320 nafardan ziyod o'quvchilar qatnashdi. Test sinovlarining ochiq va oshkora, shaffof tarzda o'tkazilishi, barcha talabgorlarga teng sharoitlar yaratib berilishi o'quvchilarning o'z bilim va salohiyatini namoyon etish imkonini berdi. Ijodiy guruhimiz bilan ochiq maydonda o'tkazilgan sinov jarayonida qatnashib, o'quvchilarning fikr mulohazalarini tingladik. Men bugün test tapshirib chiqdim. Matematikadan 20 dona savol tushdi. Ona tili adabiyotdan 10 ta tushdi. Men bular yechishda qiynalmadim. Chunki mening ustozlarim yaxshi tayyorlashgan. Ona tili matematika fanlaridan imtihon topshirdim. Bu fanlardagi test unchalik qiyin emas ekan. Yaxshi tayyorgarlik ko'rganim sababli men bu testlarda qiyinchilikka uchramadim. Mamlakatimizda istidodli o'quvchi yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ularning iqtidorini ro'yobga chiqarish, ilmiy tadqiqot va innovatsion faoliyatini samarali yo'lga qo'yish uchun qo'shimcha shart-sharoit imkoniyatlar yaratish borasida izchil chora-tadbirlar amalga oshirilayotir. Test sinovlarida o'quvchilar viloyatimizdagi turli iqtidorli bolalar maktablariga topshirgan o'quvchilar qatnashdilar. Ular o'z vaqtida kelib, o'yingohlarda test sinovlarini topshirdi. Chunki hozirgi sharoitda pandemiya sharoitida yopiq binolarda o'tkazishning imkoniyati yo'q edi. Shu sababli biz 3 ta o'yingohni olganmiz. Har bittasida 1200 ta o'quvchiga mo'ljallangan joy tayyorlangan. Demak, 3 ta o'yingohda bir smenada 3600 o'quvchi, bir kunda 2 smenada 7200 o'quvchi test sinovlaridan o'tkazildi. Test sinovlari ertalabki hamda kechki salqin paytlarda o'tkazildi. Issiq havoga qolmadi. Hozirgi kunda viloyatimizda 28 ta ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktablari faoliyat yuritmoqda. Ularda o'qish uchun eng bilimli va iqtidorli o'g'il-qizlar saralab olinadi. Sinovlar davomida nomzodlar o'z yo'nalishlaridan kelib chiqqan holda matematika, ona tili va adabiyoti, ingliz tili fanlaridan test topshiriqlarini bajardi. Yakuniy natijalar esa Davlat test markazi tomonidan avgust oyining 2-haftasida e'lon qilinadi.